Assalomu alaykum do'stlar. Bilsangiz kerak, kimsasiz orolchada yashashga harakat qilib ko'rdim va do'stlar to'xtamadim. Orolda yashashda davom etyapman. Ko'rib turganingizdek, o'zimga shinamgina uy qurdim. Ancha o'rganib qoldim bu orolga. Lekin baribir o'rganadigan narsalarim ancha ko'p ekan. Bugungi videomizda uje bilganingizdek, yanada ko'proq bu orolni o'rganamiz. O'rganamiz deganimda bitta odam bor. Bu orolda ancha yashab, boshlab bu orolni 5 qo'l deb biladigan odam uchratdim. O'sha odam o'rgatadi. Yana shu o'yindan video chiqaringlar deb aytdilar. Endi men ham sizlardan yana bitta narsa so'rayman. Arzimagan mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, kelinglar shu videoga like bosib qo'yamiz va obuda bo'lmay video ko'rayotganlar 70% bo'lib qolgan ekan. Kamaytiramiz. Hech bo'lmaganda 50% qilib obuna bo'lib qo'yamiz. Bo'lmasa o'rnashib olgan bo'lsangiz, qaytgancha ovqat yeb o'tirganlar yoqilmay ishdaqi. Biz o'yinga ketdik. Xo'sh do'stlar, mana rastni ikkinchi qismini ham boshlab oldik. Ko'rdinglar o'zingizlar, obzorchi tipi obzorchi bo'ldi. Bu yerda sal bo'lsa ham, azgicha bo'lsa ham yashayapmiz. Xullas do'stlar, bo'ldi. Mana uylarimizni takoy skromniy varianti yashab turibmiz. Yomon emas do'stlar, mana uycha takoy yo'q, ovqat qiladigan qozonchi. Xullas mana ko'rasiz o'zingizlar, band etdi mana qidirishotdi sayfani. Etkancha do'stlar, mana nikim hozircha sayfali, o'shachu aqiyat bersizlar. Keyin bu yerda Forest ham qidirilyapti. Mancha kimdir o'ylayapti hozir Forest kim deb. Hozir bilasizlar. Qalay bo'ldi? Har doimgidek. APG do'konidan kompyuter komplektiga buyurtma bersangiz, siz nafaqat sifatli servis va 2 yil kafolat, balki O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatlariga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum. Wow. Rahmat. Bo'sh atal igrovoy takoy chippi degan aqli ham bor. Divanlı, kent suyunerli. Hoppa, kim? Kim bir takla tuttu? Deri kim? Kim bu? İbi. Kim? Ya! Ben zaten kim lan? Dostlar, ben de Forest. Yapılık oldu. Kere, kere çıkere, kere. Ulaz, öyle dostlar. Forest kim? Doğup geldiğe. Kasa, böyle Forest diki falan kırıp yiyen. Mine et yaptı. Takoy mana Nikki Mouse kasishini kiyib oldi. Hatto kiyib oldi, biroq hozir shey. Assadan kelmoqdamiz. Assadami? Xullas do'stlar, nimaga Forest, nimaga Hasan paydo bo'lib qoldi o'z-o'zidan? O'z-o'ziga emas do'stlar. Bizaga do'stlar, Hasan bugun rast o'ynashda takoy yordam beradi, qanaqadir joylarda o'rgatadi bizaga. O'zingizlar bilsangiz kerak, Hasan ham kanali bor, bilmaganlarga opisaniyada qoldiraman. Bu ham rastdan ko'p-ko'p videolarga. Endi men aytib o'tirmayman, buraqiga, bunaqiga degan. Takoy Uzbekski raser dostu. Meni aytibdi. Kanalda sinkasi afishalarda. Fastar. Hozir birinchi o'chirdi. Menga vizvaniyani o'rgatasan. Endi men uyimiz hozir takoy skromni qurib qo'ygan uyimiz. Lekin men hozir bu uyni sizga tark etamiz. Takoy 0 da o'yinni boshlaymiz. Uje Hasanni naqasidan boshlaymiz, sxemasidan. Men o'zimiz sxemamdan emas, endi Hasanni o'zini sxemasida o'rgatasiz takoy. Qanaqa edi u? Prosta ot borib, daraxt turib, taqdir. Xullas tushunmaganlarga qisqacha tushuntiraman. Men bilan Hasan 0 dan vizvaniya qilamiz. Faqat Hasan aytgan joyiga, Hasan orolda qanaqa yashagan bo'lsa, o'shnaq uslubda yashashga harakat qilib ko'ramiz. Bo'ldi do'stlar, uje mana ko'rayotganingizda yengitdan sohildantirilib, uje mana Hasan ham hech narsa yo'q, menda yaxshi narsa yo'q. Bo'ldi, qani endi ketdi, yo'l boshda. Qani nima qilib vizvaniya qilamiz? Birinchi 2 marta sakrab borish kerak. 2 marta ket. Ular so'zda o'zingizlar daraxt olish kerak. Yo'ldan chiqqan daraxt.
bittasi. Olasan. Keyin bundan kapi o'yasiz, ha. Bular yo'llar qilamiz. O'rmonlantirilsa, o'rmonlantirilsa, sizlarga narsa tikanli ko'p bo'ladi o'rmonda. Ha. Tikanlarni olib, kiyim qilib, keyin o'sha ertachkilik sizlarga yuksam bo'ladi. Shokolad. Shokoladlarni olamiz. G'ach. Ochkilarni olamiz. O'zi bunaqa mamnaqa yo'l urib yurish bunaqani bilaman endi misol uchun yana qanaqa yo'llari bor. Aytgancha do'stlar, qanaqa serverda o'ynayapsiz deyotgan bo'lsangiz kerak do'stlar. Biz Backup serverda o'ynayapmiz. Bu serverda qiziqarli sarguzashtlar olishingiz mumkin. Chiroyli atmosfera va har xil lokatsiyalar joylashgan bu serverda maza qilib o'ynashingiz mumkin. Va yana bitta maza qiladigan joyi, bu serverda o'ynayotganlarning 80% o'zbeklar. Bemalol o'ylab o'rganib ketishga ham sharoit bor. Nima qilib o'tiribsizlar? Tezroq kirib biz bilan maza qilib yashash uchun kurashinglar. Backup sayti va Discord serveri video ostida. Eng qizig'i rast sotib olmasam piratkasini kirib o'ynasa ham bo'ladi. O'rgatish videosi Telegram kanalimizga qo'yganmiz. Yo'limizda tashlandiq shaharcha ko'rib qoldik. Bochka va yashiklarni har xil narsalarni olib, uni temir maydalaganda maydaladik va yaxshigina loot chiqdi. Va Hasanni taktikasi bilan yashil zonaga yo'l oldik. U yerda kerakli narsalar sotilardi. Shunga o'shatga ketdik. Ya men anaqa bor, hamta. Loot kela bo'lsa, loot kela bittasini olib, neftivishkaga borishdi. Hasan aytayotgan netvishka mashi bo'ladi. O'lib qolasan netvishkada. O'lib qolmaysiz, ha? Endi akkuratnadi, akkuratni otishasan deya. Tushgan xafaymi? Qale, otdi. Hop, qana ana magazin. Ke, bu yerga. Qana. Mana. Voy, voy. Amini qara, mana qara, kalash qara, kalash qara. Voy, 250. Dizyonay, nima bor u yerda? Xullas, bizi bilmagan joydan arzon magazin chiqib qoldi. Bu yerda arzonga avtomat sotib olsa bo'lardi va boyaga Hasan aytgan rejasini endi bajarishga qiyin bo'lmasligini Hasan bilan men tushundik va erta bo'lishini kutdik va yo'lga chiqdik. Bo'pti, xullas, ketdik. Bo'l keldik, do'stlar. Nayka, ana bo'tda turib, ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l, yoniga olasiz. Qarda? Evet. Otur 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 otur. Otirdim otirdim. Otanda. Ha, birinchi tekshirilich o'zi. Tepada ko'p tur turibdi, ha? Qara. Kimdir bor. Ara ara ara. Kelgan joyimizga vertolyotda odam kelib bo'lgan ekan. Lekin biz orqaga chekinmadik. Bu joyni o'z qo'limizga olmoqchi bo'ldik. U yog'ini o'zingiz ko'ringlar. Voy, o'tdi dedim. Hozir Das Sport wird was getuscht, was gibt. Minus. Oy, manuk ma. Bosa ya, kırıp oldu, ötki tovada. Rada, rada. Hemense joyda, hemense joyda. Oldu ben kalaş çoğla kalayım. Kalaş çoğuzumla yengil kıskılamam. Git tut attı mı? Oy, boksını. Çözse bardak. Şimdi ya, doğru ki bardak. Oy, gene. Oy, bana. Oh, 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 oh. Biyakki, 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 biyakki. Hata, hata, hata. Ana. Oh, red qilish kelishdim sana. Yo'y. Tuflo narsalar tashvora. Xullas, o'zingiz ko'rdingiz. Bitta odam deb o'ylagan edik, lekin ikkita odam ekan. Hamma lutligini oldik va shu joyi lutini ham olishga ulgurishmagan ekan. O'zimizni oldik o'sha lutni ham. Qani ochildim o'zi? Bitta lotdi. Kyotto, bu yoq yur, bu yoq yur, xursan, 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 xursan. Orqamdan. Mundan kelasan-da, askarlik otdim men. Chiq. O qani minus bo'ladi qozani, minus bo'ladi ana. Siruzing butilot ekani. Ha. Bu salji siruz. Pasvol qari pas tushib ketdi qoma tam. Ot. Ot.
yürüyoruz. Burada ne zor çıkadı oldu? Ve sekin çüşüyle uçu. Zırıqlı askerlerden ham yaxşı yine loot çıxdı ve açıp koyan dropımız 15 minut kutuşumuz kerek idi. Kuramız, onda nima çıxarken? Avrta loot başlarsın biz ha? No. Ya olsun, ben oldum. Ben dur pelek etkimeyi. Olup olup da. Ya, çıkılama. Tabii ne rop ki bu ata? Ayakta çok kötü. Burada loot yok ki taşı ona bağısına. Açıldı şu. Ne üstüne eşkelerini kuramız. Yani bırakça nereye geldim dedi. Tek. Aç. Ooo. Nereden. Olur sen bu değil mi? En büyükken olama. Tek. Atke haydi. Bir oca yukarıda uğranı. Odan fazla kendim koyuyor. Maşa ola açı. Kasımız değil. Çöğütki. Xullas bugungi Hasan bilan vijvaniyamizni o'tdi. Bilaman, video vaqti kam. Men rasmchimasligimga shunaqa qisqa metrajli videoga o'rganganman. Keyingizda ko'p video bo'lishini xohlasangiz, like ayami bosishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa, goodbye hammaga. Men have fearless and let a feel this, you know I spit it okay when I killed. Hop. Hasan bu yoqqa keyin. O anta nima durchyapti? Dropmi? Bu yoqqa kelgan o'nani drop qara. Drop o'nani drop bor. Qani. O'nanti. There's some better hit him with the rest, let him hear this. Where this works, what better be a field trip. Sack it up and then I double it. No time for mumbling. Show him where trouble is.